Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun albatta qiziqarli va foydali ma'lumotlarni o'rganamiz degan umiddaman. Bugungi mavzumiz albatta qiziqarli. Qisqacharoq qilib aytib o'tadigan bo'lsam, bugungi mavzumiz har bir kishi, ya'ni telefon yoki kompyuteriga Google account o'rnatadi yoki boshqa biror bir qurilmasiga o'rnatadi. O'sha o'rnatgan kunidan to'sh hozirgi vaqtgacha nima qilgan, qaysi dasturdan foydalangan, qaysi saytga kirgan, nima ko'rgan yoki YouTube'da nima qidirgan, internet orqali nima qidirgan, qayerga borgan, shuni barcha ma'lumotlarni Google account, ya'ni Gmail o'zini serveriga, ya'ni o'zini internetdagi xotirasiga har bir Gmail'ga 15 GB free, ya'ni tekin joy beriladi. O'sha 15 GB'ga saqlab boradi. Har bir ma'lumotni saqlab boradi. Siz internetdan nimani foydalandingiz, nimaga kirdingiz, hattoki ovozli qidiruv bersangiz, ovozingizgacha yozib olgan bo'ladi va barcha ma'lumotlar qayd qilib boradi. Bugungi mavzumiz shularni o'rganish, ya'ni bularni qanday boshqarsa bo'ladi, qanday o'chirsa bo'ladi va ularni har birini tahlil qilishni o'rganamiz. Buning uchun biz myaccount.google.com saytiga kiriladi va bu saytdan ma'lumotlar va personalizatsiya bo'limiga o'tiladi. Bu bo'limdan esa harakatlarni kuzatish bo'limiga o'tamiz. Agarda sizda o'zbek tilida bo'lmasa, ya'ni boshqa biror bir tilda bo'lsa va undan foydalanishingiz noqulay bo'layotgan bo'lsa, ya'ni qiyinchilik tug'ilayotgan bo'lsa, mana quyidagi video orqali siz o'zbek tiliga o'tkazib olishingiz mumkin bo'ladi. Endi har bittasini alohida alohida o'rganib chiqamiz. Bu birinchisi web va ilovalar haqida. Siz boya yuqorida ta'kidlab o'tdim. Misol uchun telefoningizdan bugun biror bir dasturga kirdingiz, yana ikkitami uchta dasturga kirdingiz. Misol uchun Instagramga kirdingiz, YouTubega kirdingiz. O'sha nechida kirgan va barcha ma'lumotlarni qayd qilib boradi va internetdagi qaysi saytga kirgansiz, nima qidirgansiz, o'shalarga javobgar desam mubolag'ali bo'lmaydi. Keyingisi esa location bo'yicha. Siz Google Map'dan nima qidirdingiz, qayerga bordingiz yoki lokatsiyangiz yo'q holatda bo'lsa, telefoningiz qayerda bo'lganligi, bir kun mobaynida qayerda bo'lganligi haqida barcha ma'lumotlarni ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi. Lekin bizda O'zbekistonda ishlamaydi. Boshqa mamlakatlarda ishlaydi va ba'zi mamlakatlarda bu narsaga taqiq qo'yilgan, shuning uchun ishlamaydi. Eng zo'r qulaylik tomoni bor, ya'ni family, oila bo'yicha qulaylik tomoni bor. Misol uchun siz farzandingizni maktabga jo'natdingiz, lokatsiyasi yo'q holatda bo'lsa, farzandingiz haqiqatdan ham maktabga bordimi yoki boshqa joyga bordimi, o'shani telefoningiz orqali uni telefonini kuzatib borishingiz mumkin bo'ladi va shunga o'xshash kerakli ishlarni amalga oshirsa bo'ladi. Va uchinchisi YouTube tarixi. Siz YouTube'dan qaysi videoga like bosganligiz va yana qaysi kanalga obuna bo'lganingiz, nima qidirganingiz, nima ko'rganingiz barchasi haqida qayd qilib borilgan bo'ladi. O'shalarni o'rganib olishimiz mumkin bo'ladi. Endi birinchisiga qaytadigan bo'lsak, uni tarixini ko'ramiz. Ya'ni men hozirgi vaqtda men o'zimning shaxsiy emailimdan foydalanyapman, ya'ni oldingi bundan bir necha yillar oldin foydalangan emailimni tarixini ko'ryapmiz. Ya'niki ko'proq oldingi vaqtlarni ham ko'rishimiz mumkin. Misol uchun 2018 yil 29-noyabrda men qaysi dasturga kirganman, nimalardan foydalanganman, barchasi internetdan nima qidirganman, hammasini ko'rishimiz mumkin. Misol uchun English Uzbek Dictionary'dan bir kunda necha marotaba foydalanganman? 3 marotaba foydalangan ekanman. 2:30'da, ya'ni 14:29'da, 12:49, 11:15. 28-noyabr mana. Yili, kuni va soatigacha ko'rishingiz mumkin. Agarda bu yerda sizda lokatsiyangiz yo'q holatda, ishlayotgan holatda bo'lsa va 5-chi bu yerda 4 ta ma'lumot berilgan, ya'ni operatsion sistemasi qanaqa, Android, kun,
dasturda nomi, foydalanilgan dasturda nomi, qurilma noaniq qurilma degan, ya'ni internet yo'q holatda bo'lganda o'sha vaqtda sizda qurilmangiz nomi yozilgan bo'lardi va 5-chi ma'lumot sifatida lokatsiyasi yo'q holatda bo'lganida ya'ni taxminiy joylashgan joyingizni ko'rsatgan bo'lardi. Keyingi ma'lumotga o'tamiz. Endi bu haqida ishonamanki barcha kerakli ma'lumotlarni o'rganib oldik. Birinchisi haqida. Endi keyingi bo'limga o'tamiz. Ya'ni yuqorida ta'kidlab o'tganimdek, location history'ni ko'rishdan foyda yo'q, chunki baribir bizda yaxshi ishlamaydi. Ko'p qulaylik tomonlarini ko'ra olmaymiz mana. Ko'rishimiz mumkinki, 400 this an error. Va YouTube tarixi. Endi men shu kungacha YouTube'dan nima ko'rganman, qanday foydalanganman, barchasi haqida ma'lumot yozib borilgan bo'ladi. Afsuski, YouTube'dan bitta mana shu ma'lumotni ko'rgan ekanman desam bu yolg'on bo'ladi. Albatta, ma'lumotlar ko'rganman. Bu yerda har bitta ma'lumot shu yerdan ko'rishingiz mumkin bo'ladi. YouTube'ga oid nima deb qidirgan bo'lsangiz va qaysi videoni ko'rgan bo'lsangiz va qanchasini videoni miqdorigacha ko'rsatiladi. Misol uchun, men shu o'zimni videomni shu qismigacha bo'lgan joyini ko'rganman. Shu haqida ma'lumot. Endi bularni qanday boshqarsa bo'ladi va qanday o'chirsa bo'ladi degan savolga keladigan bo'lsak, bularni boshqarish, ya'ni bu yerdan audio yozuvlarni saqlash. Agarda men buni o'chirib qo'yadigan bo'lsam, audio qidiruv berganimda u saqlab qolmaydi. Endi buni barchasini o'chiradigan, ya'ni men qaysi dasturga kirganman, shularni foydalanishni yozib olishni o'chirmoqchi bo'lsam, buni o'chirsam, o'shani o'zi kifoya hisoblanadi. Pauza qilish. Mana endi men telefonimdagi ma'lumotlarni saqlab bormaydi. Keyingisi endi o'chirishga keladigan bo'lsak, boshqalarini ham xuddi shu tarzda sozlab olishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerdan avtomatik tarzda, ya'ni o'zi siz belgilab qo'yasiz, 3 oydan eski ma'lumotlarni barchasi o'chirilib ketaveradi. Oxirgi 3 oydagi ma'lumotlar saqlanib qolaveradi. Agar birinchisini tanlasangiz, ikkinchisi 18 oy, uchinchisi 36 oy. Va to'rtinchisi esa avtomatik tarzda o'chirish yoqilmaganligi haqida ma'lumot. Endi bularni qanday o'chirsa bo'ladi? YouTube'da tekshirib ko'ramiz. Buning uchun biz bu bo'limga o'tamiz. Harakatni muayyan vaqt uchun o'chirish. Agarda oxirgi soatni, ya'ni oxirgi bir soatdagi ma'lumotlarni o'chirishingiz mumkin, oxirgi kundagi ma'lumotlarni o'chirishingiz mumkin. Shu kungacha deganni tanlaydigan bo'lsangiz, bu Google account, ya'ni Gmail qachonki registratsiyadan o'tgan kunidan to shu kungacha bo'lgan barcha ma'lumotlarni nimaiki saqlab borgan bo'lsa, barchasi o'chib ketadi. O'chirishni bosadigan bo'lsam, shu orqali tozalashingiz imkoniyatiga ega bo'lasiz. Endi buni sizda savol tug'ilishi mumkin. Barchasini bittada o'chirish, bittada boshqarish imkoniyati yo'qmi? Albatta, buni imkoniyati bor. Buning uchun biz My Activity saytiga kiramiz. myactivity.google.com saytiga kiriladi. Albatta, buni ham linkini description'da, videoni description'da qoldiraman. Bu yerda ko'rishimiz mumkinki, boya o'chirganligimiz uchun yoqilmagan deb yozuv chiqdi. Bu joylashuv tarixida ham yoqilmagan, YouTube tarixi yoqilgan holatda, ya'ni saqlab bormoqda degan ma'lumotni ko'rishimiz mumkin. Endi bu yerda barcha ma'lumotlarni ko'rishimiz va boshqarishimiz mumkin hisoblanadi. Endi o'chirishga keladigan bo'lsak, harakatlarni muayyan vaqt uchun o'chirish va bu yerdan shu kungachani bosadigan bo'lsam, shu boya ta'kidlab o'tganimdek, registratsiya o'tgan kunidan to hozirgi vaqtgacha, hozirgi daqiqagacha bo'lgan nima ko'rilgan bo'lsa, nima saqlangan bo'lsa, hammasi o'chib ketadi. Albatta, men bularni o'chirib yubormayman. Keyingisini bosadigan bo'lsangiz, o'chib ketadi. Albatta, buni o'chirishni hech qanaqa ziyon yo'q. Qaytaga foydali tomoni bor desam ham,
bo'ladi. Agarda siz uchun bu ma'lumotlar kerakli bo'lsa, saqlab qo'ysangiz ham uni ziyoni yo'q hisoblanadi. Ya'ni hech qanaqa bir sizga ziyoni tegadigan tomoni yo'q. Umid qilamanki, men shu mavzu bo'yicha o'rganishimiz mumkin bo'lgan barcha ma'lumotlarni aytib o'tdim degan umiddaman. Agarda qo'shimcha savol va takliflaringiz bo'lsa, kommentariyada qoldiring. Hozircha xayr, salomat bo'ling.